Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Kanalimizning qadrli obunachilar. Mana bugun biz Samarqand shahardan Registon maydonining oldidan eski Araq zavod chorahasidan yangi ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz. Kanalimizga obuna bo'ling, like tugmasini bosib qo'ying. Bizning manzil Samarqand shahar eski Araq zavod chorahasida joylashgan. Telefon raqamlar kodi 90lik 224 02 67 telefon raqamlar. Mana ko'rib turganingizdek, aziz do'stlar, videomizni boshida juganlardan boshlaymiz. Juganlarimiz narxi 300 ming so'm, lentali, qizil lentadan yasalgan, temiri sariq, latundan, materiali zo'r, sifati zo'ridan, narxi 300 ming, kelishtirib beramiz. Juganlarimiz bizga 200 ming so'mdan 100 dollargacha juganlar bor. Şu juganimizni mana qora rangi bor. Narxi 300 ming. Buni ham kelishtirib beramiz. Temiri sariq, katta kichik bo'ladi, regrovka bo'ladi. Mana shu juganlarimiz. Bizda keyin mana bunday charmdan yasalgan juganimiz bor. Bu ham qora. Mana buning narxi 400 ming so'm. Mana shu juganimiz 400 ming. Buni sariq ranglari ham bor. Chista charmdan yasalgan, teridan. Bizda keyin ayillarimiz bor. Mana qora ayilimiz 85 ming. Enli, enisi 12 santimetr. Juda enli, ko'pchilik qidirib yurgan ayillardan. Narxi 85 ming. Paylangan egarlarimiz bor mana. Paylangan egarlarimiz narxi 1 million. Mana. Egarimiz yog'ochi qora toldan bo'lgan, narxi 1 million. Bizda 700 ming so'mdan boshlab 2,5 milliongacha egarlarimiz bor. Luboy otga to'g'ri keladi. Katta kichik razmerlari bor. Bizda 5 xil razmerimiz bor. Kichkina otlardan boshlab katta otlargacha 2 marta paylangan, yog'ochi qora toldan yasalgan. Egarimiz 22 ta qismdan tayyorlanadi. Bir haftada bitta egar tayyorlanadi. Sifati zo'r. Kelishtirib beramiz. Qo'shni viloyatlarga taksidan pochta qilib chiqarib yuboramiz. Telefon qilib murojaat qilsangiz. Sayfulla keyin qarangda, obunachilarimiz ko'p yozibdi siz bu videoni chiqargandan keyin. Qo'shni davlatlarga ham iloji bormi deb ko'p akalarimiz yozib qolar. O'tgan safar ham chiqarganmiz, yozgandi. Qo'shni davlatga, masalan, Tojikistonga ham dastavka qilib berishni iloji bormi deb yozgan. Shunga bu tarafda taksilarimiz yo'q. Yo'q, umuman jo'natish bir imkoniyati bormi? Yo'q, lekin kelib olib ketishyapti o'zlari. Tushunaman. O'zlari kelib olib ketishyapti. Endi bizga Tojikiston yaqin. Bizga Tojikiston yaqin chegaradosh. Shuning uchun o'zlari kelib olib ketishyapti. Lekin menga murojaat qilishganlari yo'q, telefon qilganlari yo'q. Telefon qilib prosta manzilingizni, lokatsiya tashlang, biz boryapmiz deganlar uchun tashab qo'yganmiz. Endi shuni ham bir aytib o'tishimiz kerak edi, shuning uchun so'radim. Aytib o'tamiz. Endi kelib o'zlari kelib ko'rib tanlab olib ketishyapti Tojikistondan. Keyin bizda mana noqtamiz. Mana shu noqtalarimiz 65 ming. 45 ming so'mdan 150 ming so'mgacha noqtalarimiz bor. Noqtalarni zakaz qabul qilamiz. Ana rangi har xil, sifati zo'r. Ana murvatlari sariq murvatlardan qo'yilgan. Teshigi katta kichik bo'ladi, toyga ham tushadi, katta otlarga ham tushadi. Materiali to'r qavat. Tikilgan choklari ham 8 qator tikilgan. Sifati zo'r. Ko'k ranglari bor, qizil ranglari bor, qora rangi bor, keyin oq ranglari ham bor. Mana shu nuqtalarimiz. Endi mana uzangilarimiz. Sariq uzangilarimiz 350 ming so'm. Metal latundan yasalgan, narxi 350 ming. Kelishadigan joyi bor. Bu katta razmerda. Buni kichkinasi ham bo'ladi, uni narxi sal arzonroq bo'ladi. Bu hozir kattasi, luboy katta etikka kiraveradi. Hozir etikka kirgizib ham ko'rsatamiz. Keyin oq uzangimiz bor. Mana. Bu temirli uzangi, temirdan yasalgan. Buning narxi 250 ming so'm.
Buna ham kelishamiz. Kelishadigan joy bor. Otlarni qashlaydigan qashlag'ich mana. 25 ming plastmassadan yasalgan. Buni ham kelishamiz. Ham chopkalarimiz bor 35 ming so'm. Bu do'stlar videoda ko'rib turgan mana shu otanjonlari Sayfullo akamiz tanishsizlar, ko'p chiqarib turibmiz har haftada bo'lsa ham. Bu anjomlari hammasi kelishtirilgan narxlarda arzon, sifatli. Xulolim o'z YouTube kanalidan oldik deb telefon qilsangiz ham, meni aytsangiz kelishtirib beradi, qimmatga sotmaydi. Ba'zi bir savdogarlarga o'xshab kelishtirilgan narxda qilib beradi Sayfullo akamiz. Mana bizda hozir yana bitta narsa. Mana eski egar. Singan egarda bu. Paylangan egar, singan. Bu egarni mana remont qilganmiz. Shuni ham aytib o'taylik. Masalan, kimda paylangan egar singan bo'lsa, remont qilamiz uni. Mana shu yerdan mana qoshi singan. Buni mana shu yerini mana uji payi ko'rinib turibdi. Mana eski pay, bunisi yangi pay. Mana shu yerdan remont qilganmiz. Qoshi singan egar mana. Kimga aga singan egar bo'lsa, mana shunday remont qilib beramiz. Telefon qilib murojaat qilsalar, lekin faqat paylangan egar bo'lish kerak. Mixlangan egar bo'lmasligi kerak. Ba'zi chamandozlar telefon qilishadi, aka 35 yillik egarimiz bor, singandi, shuni nima qilaylik deyishadi. U egarlar endi remont qilib bo'lmaydi. Mana bunaqa egar bo'lsa, remont qilib beramiz. Telefon qilib murojaat qilsanglar, mana shunday mana ko'rsatib o'tamiz. Shuni ham aytib o'taylik. Endi mana bu tarafta anjomlarimiz har xil. Mana ayillarimiz bor, ayil pushtanlar bor. Ayil pushtanlarimiz 85 ming so'mdan 250 ming so'mgacha bor. Ayil pushtanlar mana. Har xil rangdagilar hammasi. Rangi har xil va sifat ham, uzun kaltaligi ham kimga nima bo'lsa kalta qilib beramiz. Agar yo kimda 2 metrlisi kerak bo'lsa ham yasab beramiz. Mana shular 85 ming. Mana buni pushtani ham bor mana. Qizil rangida mana pushtani ham bor, ayili ham bor mana, komplekt. O'zi ikkita bo'ladi, otga ikkita bo'ladi. Endi ko'rib turgan anjomimiz bu kumush komplekt. Kumush komplektimiz mana shu kumush komplektimizning ustida bitta sariq uzangini qo'yamiz, narxi 4,5 million bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Bitta hozir sariq uzangini qo'yamiz, mana shu mana sariq uzangi bilan mana shu kumush komplektimiz. Bizda kumush komplektlar mana soni ko'p. Chista charmdan yasalgan. Mana shu turishi 4,5 million. Agar 22 ta anjomi bilan bo'lsa, yopinchiq, ko'kragiga fartuk, qolgan anjomlari, qamchin, mayda-chuyda narsalari bilan kerak bo'lsa, 6,5 million bo'ladi. Yana uni telefon qilib murojaat qilsalar, nimasi kerak, nimasi kerak bo'lmasa, yana olib tashab kelishtirib beramiz. Kelishadigan joyi bor. Chista teridan yasalgan. Egari paylangan egar, mana egarlar chixollangan egarlarimiz, mana bizda soni ko'p, katta kichik raznerlari bor. Har xil mana ko'rsatib o'tamiz. Hammasi chista charmdan yasalgan. Hali yana 10 ta egarimiz chixol qilyapmiz, hali qurigani yo'q. Mana bular tayyor hollari. Bu yerda hozir har joyga yoyib qo'yganmiz egarlarimiz soni ko'p. Mana egarlarimiz hammasi bir xil va razmeri har xil. Kimning oti katta, kimning oti kichkina, shunga qarab mana almashtirib beramiz. Otga tushguncha almashtirib beramiz. Kamida chexonlangan egarlarimiz mana 10 ta 15 ta chexonlangan egarlarimiz bor. Mana shu yerda. Almashtirib beramiz agar to'g'ri kelmasa, lekin bittada to'g'ri kelyapti. Uje bittada otga qo'yganda aka egar bittada tushdi deyishyapti. Bizda keyin mana bunday tros qamchin. Tros qamchinimiz buning narxi 350 ming so'm. Bizda prostoy qamchilarimiz ham bor. Hozir ko'rsatamiz. Buni narxi 350 ming so'm. Bu tros qamchin originali. Mana bunday qamchinlarimiz mana 85 ming. Bu ham sifat yaxshi, ishlatishga bo'ladi. Bizda keyin to'qimlar bor mana. 550 ming so'mdan 1 million 200 ming so'mgacha to'qimlar bor. To'qimlarning rangi har xil, terisi ham har xil, keng tangachali, bes tangacha har xillari bor. To'qimlarni kelishamiz, mana oq,
kigizdan yasalgani bor va qora kigizdan yasalganlari ham bor. Har xillari bor. Juganimiz 250 ming so'm, qizil jugan, temiri oq. Buni ham kelishamiz. Oq juganlarimiz 220 ming. 220 ming so'm, buni kelishamiz. Bizda mana tortqi iplarimiz bor, mana bu tarafda mana egarimiz turibdi yana. Endi joy yo'qligi uchun shu yerga qo'yganmiz. Tortqi iplarimiz 1,5 metrdan tayyor kesilgan, shu turishi 10 ming so'm. Mana bu tarafda ham egarimiz bor. Va bizda terlik, terlama. Terlamamiz 45 ming, 55 ming. Har xil terlamalar bor. Rangi har xil. To'qimlar oddiyroq to'qimimiz mana bu. Qora kigizdan yasalgan mana. Buni kigizi bilan mana buni kigizi shu farqi bor mana. Oq, qora, oq bo'ladi rangi. Bu kigizimiz yasalgan to'qimimiz yostiqchasi bilan 250 ming. Buni ham 5-6 xil ranglari bor. Ko'k, qizil, har xillari bor. Keyin bizda otning og'ziga namornik. Buning narxi 150 ming so'm, mana bunisi 200 ming so'm. Chista charmdan yasalgan, sifati zo'r. Tishlaydigan otlar uchun bu. Keyin bizda to'qimlar mana, qalin to'qim. 180 ming to'qimni o'zi. Mana qalinligi juda qalin, mana guli har xillari bor. Bizda keyin perchatkalar bor mana. Original perchatka 85 ming so'm. Mana shu perchatkalar chavandozlarniki. Buni qora rangi ham bor bizda. Mana tepada ko'rib turgan egarlarimiz, mana hammasi paylangan egarlar, sifati zo'r. Lobo otga to'g'ri keladi, katta kichik razmerlari bor. Xo'p, keyin bizda mana bunday paragulkaga sovutishga olib chiqilgan otlarni ajoyib tayyor iplarimiz bor mana. Kurtokchali bo'lib o'tirmaydilar, mana bu tomonidan noqtadan o'tkazib yo jugandan o'tkazib ushab otni olib chiqqan. Buning narxi 65 ming so'm. Buni kelishamiz. Buni qora, sariq, qizil ranglari bor. Mana. Uch xil rangi bor. Hammasi kurchogi juda mustahkam bu zavodskoy kurchok. Juda qalin. Bizda xurjunlar bor mana. 250 ming so'm. Xurjunimiz har xil. 160 ming so'mdan 250 ming so'mgacha xurjun bor. Otlarniki. Bu Qashqadaryoga tushadigan xurjunlar bor. Ha, shunaqa xurjun. Mana otning bo'yniga tasma bor. 150 ming. Galastiga. Galastigan. 150 ming so'm. Buni arzonrog'i ham bor. Mana egani tagida turibdi 45 ming so'm. Juganimiz 650 ming so'm. Zelonli jugan. Telpaklarimiz 80 ming. Mana har xil rangi bor telpagimizni. 80. Chavandozlarimizga bor. Chavandozlar. Mana telpak. Har xil ranglari bor. Mana ko'k ranglari ham bor. Narxi qanchadan? 80 ming. Narxi 80 ming. Qalin yostiqchalarimiz bor 180 ming mana. Presslangan yostiqcha 180 ming so'm. Bizda keyin to'qilgan jugan bor. Temirini qo'yib beramiz, narxi 500 ming bo'ladi. Sariq juganimiz 650 ming so'm. Sariq juganimiz 650 ming. Kumush juganimiz, mana sariq temiri sariqi ham bor, temiri oqi ham bor. Buni narxi o'zi adilligi 100 dollar. Original kumush jugan. Buni ham kelishamiz. Kelishtirib beramiz. Otlarning og'ziga yem xalta. Mana. Ovqat solinadi bunga. Uloqqa olib borgani. Mana bunday katta kichik bo'ladi. Og'ziga arpa solib, otlarni ovqatlantirishadi. Buning narxi 75 ming. Bizda endi mana yopinchiqlar. Yozgi yopinchig'imiz 250 ming so'm mana shu yozgi yopinchiq. Juda yengil otlar uchun mana ko'ringizlar. Juda yengil, mustahkam, sifati zo'r materialdan brezentni eng qimmatidan yasalgan. Narxi 250 ming. Buni qo'l bilan tortib
Yırtışın ilacı yok. Bu şu derecede müstahkem. Narxı 250 min so'm. Qizil yopinchiqlarimiz bor mana. 350 min so'm. Bular qishki endi. Bular qishki. Ko'k rangdagisi bor. Bardoviy rangi bor. 350 min so'mdan. Otning ko'kragiga fartuk bor mana. Laqabini yozib beramiz. Telefon qilib murojaat qilsangiz, mana shunday laqabini yozib beramiz. Fartugimizning narxi 200 ming so'm. Endi laqabini yozishiga kelishamiz. Yozuvga qarab. Narxini kelishamiz. Bizda keyin chexollangan egarimiz. Chexollangan egarimiz narxi 1 million 200 ming so'm mana shu egarimiz. Bu ham paylangan ega. Endi chexoli termas bu. Bu qandaydir boshqacha materialda yasalgan. Shuni hisobiga 1 million 200 ming buni ham kelishamiz. Qirg'iz egarlarimiz bor. 850 ming so'm narxi kelishamiz. 850 ming. Bizda kema zashniklar, har xil zashniklar bor. Etiklarimiz bor mana. Sifatli etiklar mana. 42 razmerdan 46 razmergacha bor. Mana shu etiklarimiz. Mana shu sariq etiklarimiz aziz do'stlar, buning narxi 1 million 300 ming so'm. Sifati zo'r, juda zo'r. Eng zo'ri mana shu etikning. Narxi 1 million 300 ming so'm. Luboy razmerdan top beramiz buni. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilib murojaat qilsalar, top beramiz. Qora etigimiz 650 ming so'm. Bu ham sifati zo'ridan juda baqvat. Narxi 650 ming so'm. Bu etikni arzonroq variantlari ham bor, 400 ming so'mligi ham bor, lekin bu 650 ming so'mlik etik. Sifati zo'r. Etiklarimiz har xil. Keyin bizda mana egarlarimiz bor. Urus egarimiz 600 ming so'm. Teshigi 2 tali egarimiz bor mana. Egarlarning eng zo'rlari. Teshigi 2 tali narxi 2 million so'm. Qarchig'ali otlar uchun zakaz non yasalgan bu. Teshigi 2 tali va tag qismi chuqurroq yasalgan va boshqa egarlarga nisbatan 7 cm uzun. Mana shu egarimiz zo'r. Luboy otga to'g'ri keladi. Qarchig'ayli otlarga asosan bittada tushadi. Bu zakasnoy egar narxi 2 million. Telefon qilib murojaat qilsalar, buni ham kelishamiz. Mana shu aziz do'stlar, ot anjomlar to'g'risida mana qo'ldan kelgancha hammasini ko'rsatib o'tdik va bitta narsa 700 ming so'mlik egarlarimiz mana. Bu ham paylangan egar, narxi 700 ming so'm. Buni ham telefon qilib murojaat qilsangiz, buni ham kelishamiz. Shuning uchun mana ko'ringizlar, mana 700 ming so'mdan 2 milliongacha egarlarimizni ko'rsatdik. Kimga qanaqa egarlar kerak bo'lsa, endi hozir bu yerda taxminan bir 90 ta, 80 ta egarimiz bor. Keyin yana mana bitta singan egar. Boya aytganimdek, kimga qiziq bo'lsa, mana shunday mana qayeri sinishidan qat'iy nazar paylangan egar bo'lish kerak. Remont qilib beramiz. Mana. Kimga kerak bo'lsa, remont qilamiz. Mana shu aziz do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'ling. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiringizlar. Xayr, sog' salomat bo'lingizlar.